Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Men Modern Extend kompaniyasining asoschisiman. Bugundan boshlab yangi loyiha boshladik. Qurilishda, remont jarayonida bo'ladigan foydali maslahatlarni berib borishni niyat qildik. Sizlar uchun ko'proq foydali maslahatlarni berib borishimiz uchun like va podpiska bosib qo'ying. Hurmatli obunachilar, bugun sizlarga remont jarayonidagi qilinadigan ishlarni bosqichma-bosqich tartibida tushuntirib beramiz. Siz Novostroykadan korobka holatda uy sotib oldingiz. Ishni nimadan boshlashni bilmayapsizmi? Sizga buni ketma-ket tartibini tushuntirib beraman. Birinchi etapda xonaning ichki devorlari bo'linadi. Ikkinchi etapda elektrika, santexnika montaj ishlari bajariladi. Uchinchi etapda polni steyajga qo'yiladi. To'rtinchi etapda qora suvoqdan chiqarib olinadi. Beshinchi etapda patolog gipskarton patolog qilinadi. Oltinchi etapda kafel va malyarka ishlari bir vaqtda bajariladi. Yettinchi etapda elektrika priborlar ustalovka qilinadi. 8-etapda polga laminat to'shaladi. 9-etapda eshiklar ustalovka qilinadi. 10-etapda kuxonning mebel va santexnika priborlari qo'yiladi. Bu 10 ta etap to'liq bajarib bo'lingandan keyin pardozlash ishlari, ya'ni pardani, gilamni, yumshoq mebellarni joylashtirasiz. Remont jarayonida sizni qiziqtiradigan savollaringiz bo'lsa, kommentariyda yozib qoldiring. Keyingi videomizda sizni savolingizga javob beramiz.